Istalgan, orzu qilgan Nuriya xonimizdan keyin Muhammad kelsin bu dunyoga. Siz ham yeting endi. Qancha kelgansiz bizga, yeting? Rahmat sizga, rahmat kattakon. Sog'lik, sog'lik. Yanvarda keldik, martda bo'ldi. Bittadan o'xshagan. Biz bular apshu dvorligini o'sha xat bo'lib keldi, tayyorgina bo'lib. 10 kun mehr bergan jon anaqamizni, asalimizni ozgina mehr kerak ekanda bu qizga. Bizga keluvdi, сразу toksikozi ham o'tib ketdi. Ozgina больница ga yotsa, voy, mujikalarimiz o'chib qoldi. Nuriyaxona o'ynagisi kelyaptimi, mani jonim? Voy, opa, adani o'zi-yu, mana qaranglar, o'rtoqlar, yaqin kelinglar. Hammasi bizadan bola qanaqa dunyoga keladi deganlar, mana tuqqan bola, mana. Shu bola tuqqan. Rahmat. Asalim, mani jonim, mani. Ozgina, ozgina bor. Aziza, Aziza, mayli, sizdan ham ozgina yuqibdi ranglaringiz. Bu bolalar bizani rosa xursand qilishgan. Homila paytida doim ko'rinib turish kerak. Mana bular eslaridan chiqmasdan, uzoqdan bo'lsa ham ko'rinib turib, oxirida bo'ldi, endi tug'ib kelasiz deganimizda, "A, hop" deb ketganlar. Tabriklayman. Asalim, endi siz ushlayman, gulimni ushlang, portretimni ushlaylik. Siz portretim, portretingizni oling. Shahodat opa, bizani portretlarimiz ishga Shahodat bosh vrachimizni portret